Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bir ajoyib ish bo'lib qoldi. Shuni sizlarga ko'rsatib yubordim. Yaqinda bir Alloh bir mashina bergan edi. Shu mashinani olib endi hozir ko'ngli sidinalarini yechib, tozalab, o'zim uchun nima qotdim, bir salafan chiqdi. Subhanalloh. Salafan nima ekan bu? Irib yotibdi-da. Nima ekan bu deb ochdim-da. Bismillahir rohmanir rohim. Mana bu qanaqadir qushi qo'li. Salafangi shuni rangi tugib qo'yilgan edi. Bilib turibsizlar buni nimaligini, vallohu alam, oldin egasiga qilingan. Balkim shu sehr anaqasida ta'sirida kambag'allik bo'lib majburiyat yuzasidan sotgan mashinani, vallohu alam, qiynalib qolishgan edi-da. Alloh kechirsin.